Erkakmisan, ayolmisan? Erkak. Erkak. Nimaga zarar beryapsan? Aroq tashlasin degan. Necha kun bo'ldi kirganingga? Bir oy. Bir oy bo'ldi. Raqaming nechi? 3790. Ha. Bir oy bo'ldi kirganingga? Ha. Yoshing nechida? 34. Ha. Eriga sen zarar beryapsanmi? Ha. Ha? Ha. Sen zarar beryapsan, ha? Ha. Maqsading nima buni zarar bergan? Nima maqsading bor? Nimaga kirding? Nima yomonlik qildi senga bu? Aroq tashlasin degan maqsadda. Tushunarli. Bunga ozor bermak, maylimi? Tushundingmi? Ha. Tez, tez ket bu yerdan, tez chiqib ket. Chiq. Ket, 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 ozor berma. Chiq. Tushundingmi? O, tanani qayerdasan? Yurak tomon. Yuragidamisan? Og'riq beryapsanmi sen yuragiga? Ha. Seni ishingmidi? Ha. Yana qayerlarga og'riq beryapsan? Oyoqqa. Oyog'iga? Tushunarli. Tushunarli. Bu harakatingni qil, tez. Tushundingmi? Tez ketasan. Ketasan, boshqa ozor bermaysan. Hozir hijama muolajasini qilamiz. Hozir nima bo'lasan? Qiynalasan. Bo'l, o'tirma. Tez, tez ket. Ket, ket, tez bo'l.